Asabda çıktım yana. Qaysi tvaret gudiman davlat proyekti deb Amirov janoblari sudya menga 6 million shtraf qo'yib yotsiz. Katta xolaylarnikida bo'lsam korrupsiyani qaramaysizlarmi? Chirib ketdi Yangiyo'l tuman. Davlatni yeb yotibsizlar, davlat tekinxo'rlari. Hokim, prokuror, sudya, soliqchi yeb yotibsizlar. Mana haqiqat, Shavkat Miromonovich sizni berib qo'ygan so'z erkinligingiz-u hamma joy botqoqda botib bo'ldi. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Hammaga assalomu alaykum. Uzr, asabda chiqdim yana. Mana Shavkat Miromonovich berib qo'ygan so'z erkinligingiz. Hamma joy korrupsiya yonib, portlab, mansi sud qilib qo'yishdi. Mani kim aytdi davlat proyekti deb? Qaysi tvar aytdi mani davlat proyekti deb? Qidir Nazarbachalar meni g'ibat qiluvdinglar. Meni rosa g'ibat qilib, biroz sanu chaynovdinglar. Demak, men davlat proyekti emasman, Yangi yo'llilar kanali kimidir proyekti. Sudni qarorlarigacha olishibdi. Mansiz, biz menga jinili deydi-yu o'rislar. Mansiz meni sud qilibdi bu sudya janoblari. Familiyalari nima ekan hozir ko'ramiz. Va mansiz meni anaqa qilishibdi, sud qilishibdi. Men hatto borgani ham yo'qman. Mana ahvol. Davlatimizdan so'z erkinligi anaqasi shu bo'lsa kerak-da. Davron Hidoyatov sizga hozir murojaatim. Katta xolasining uyiga Yangiyo'l tumanida noqonuniy zapravkalar qurilyapti. Ko'z yumyapsiz mamdo qilib. Anu qananu janob prokurorimiz qattalar. Qattalar janob bosh prokurorimiz qatta ekanlar, a? Nig'matilla Yo'ldashev Toshkent viloyatiga siz anaqa kuratorsiz. Kim hal qila oladi bu narsani? Qani bir gapirib beringlarchi menga? Mana hozir, menda shu bilmayman ham. 2021 yil 15-iyun, lekin Yangi yo'llilar kanalidan menga anu nima deydi? Do'stmi dushmanlikdami jo'nashadi bilmayman bu narsani. Menga Telegramda prislat qilibdi. Yangi yo'llilar kanali so'yinchi opdi. Qoyilman. Yangi yo'llilar kanali kimga ishlar ekan? Xalq uchun ishlarmikan? A? Hatto olgan bu qaror, hattoki qarorni ham ko'rgani yo'qman. Mana 2021 yil 15-iyun kuni jinoyat ishlar bo'yicha Yangiyo'l tuman sudi o'z binosida ochiq sud majlisida raislik qiluvchi S. Amirov, Amirov janoblari sudya menga 6 million shtraf qo'yibsiz. Menga bir no suddan qog'oz keldimi? A? Men huquq buzarlik qilibman. Katta xolaylarnikida bo'lsam korrupsiyani qaramaysizlarmi? Chirib ketdi Yangiyo'l tuman. Chirib botqoqda botib ketdi. Ni xrena hech kim qaramaydi. Qidir Nazarov anaqa qildinglar hammanglar. Qaror qildi. Mana, demak, Karamanova Emina O'zbekiston Respublikasi, o'zimi familiya ismimni yozibdi. O'zbekiston Respublikasi 40-moddasi, 103-moddasi va 194-moddasi. Ah, ahrinet, slov neto. Pipets. Ozodlikka qatta informatsiya ketayotganini hammasini chiqaraman. Hammasini ko'rsataman. Mana haqiqat sizlarda. Haqiqat yo'q, biz emas, xalq emas, hokimvachchalar. Shavkat Miromonovich, hokimvachchalar sizni boshqa qanday qilib podstavlayotganini chiqaraman hozir. Demak, menga O'zbekiston Respublikasi 40-moddasi bilan bazaviy hisoblanish 25 barobar miqdorda 6 125 000, 6 millionnichi mana beraman. 6 millionni anitta yetdim qiynalgan 6 ta oilaga olib borib beraman. Bilvonlaring, davlat tekinxo'rlari, davlatni yeb oldilaring korrupsiya botqog'ida. Mana beraman. Men undan ko'ra o'sha 6 millionni o'sha yetdim yesirlarga olib borib tarqataman, bilvonlaring. Mansiz meni sud qilib, mansiz menga qaror chiqarib, Yangi yo'llilar kanali qarori qatta olishdi Yangi yo'llik kanali. A? Qatta olgan sud qarorini. Demak, menga tayinlangan jarima davlat foydasiga undirilsin. Davlat deylaniki, davlatki yeb yotibsizlar, davlat tekinxo'rlari, hokim, prokuror, sudya, anu soliqchi yeb yotibsizlar. Anu nima deydi, yuvirib, Davron Hidoyatov sizamchi bir
hokimlikka arzimadingiz, ko'z yumib ketyapsiz siz ham. Toshkent viloyat shunaqa hokimga berish kerakki, bularni tepadigan, so'kadigan hokimga berish kerak. Qurg'on tuman korrupsiya botqog'ida botib ketdi, itam qaravotgani yo'q. Borib bug'doy oldida tushib ketdilar, Davron Hidoyatov chiroyli qilib, endi hozir современный kiyimdalar, undan oldingilar yosh qattalari, xolmat janoblari kostyum-shim galstukda tushardilar. Bunisi endi mayli, современныйroq mamnaqa tushib ketdi. Mana ahvol Shavkat Miromonovich sizni berib qo'ygan so'z erkinligingizni bunday yop qo'yishdi. Milliy tiklanish bayrog'ini ko'tarib yurmasa, xalq bilan ishla, milliy tiklanishmush. Mana hozir qilishgani. Manfaatdor taraflar yetkazilsin, moddiy va ma'naviy zararlar undirish masalasida fuqarolik sud ishlari yurtish tartibida fuqarolik sudiga murojaat qilish huquqi borligini tushuntirilsin. Rais qiluvchi Sh. Amirov asldagi basharangizni ochib tashlaymi? Yetib boring. Toshqonimga yetib boring. Mana shunaqa ochib tashlayman sizni asl basharangizni. Qattiq eshituv uchastkangiz bor. Men qo'rqmayman hech narsadan. 6 million shtraf qo'yib, qanaqa qilib menga sud chaqiruv qog'ozi bermagan bo'lsanglar, hech narsa bermagan bo'lsanglar, qanaqa qilib menga anaqa qilyapsizlar, a? Mana haqiqat Shavkat Miromonovich sizni berib qo'ygan so'z erkinligingiz u, sizni berib qo'ygan anaqangiz. Mana, ke qo'y, mayli. Bir gap bo'lar deb yuruvdim. Kimni proyekti kim ekan? Mana u davlat proyekti deb atudilaring hammi. Davlat proyekti yangi yillik kanali bo'lsa kerak, bilmayman. Davlat proyekti qanaqa qilib qarorni olishib qaranglar, yana qarorni mana olishdi-yu. Mana bitta ko'rinsa kerak mana. Qo'lidan olibdi shu qarorni, ko'rdinglarmi? Bu internetda emas, bu boshqada emas, mana qo'lidan olingan qaror, mana. Bu borib spetsialni olib, spetsialni qo'yishyapti. Mana ahvol. Mana Toshkent viloyat Yangiyo'l tuman botib bo'ldi. Botib bo'ldi. Davron Hidoyatov ko'zga amruz va ochki taqib olib yumib oldilar ko'zlarini. Ko'rmayaptilar. Hamma joy eskalat. Davron Hidoyatov eskalat hamma joy. Mozorga 50 yil bo'lmagan qabristonga qurib yotishdi. Hamma narsani. Nima qilsa qiyotdi? Jiyanlariga klaster va chala ochyapti. Hamma joy botqoqda botib bo'ldi. Begobod tuman shahar xalqi dod debatdi. Oqqo'ron xalqi dod debatdi. Kompensatsiya yo'q. Davron Hidoyatov qabuli bor deb yozib qo'yishadi. Qabul yo'q. Xalq charchab qiynalib ketdi. Biroz javob bermaydi. Lekin mamnun qilib, mansiz bizmiyam yashingli, mansiz sud qilyapti. Kim? Qaysi anaqaga bitta hech bo'lmasa bitta qog'oz berdinglar menga? A? Qani haqiqat, qani adolat? Haqiqat xola qatga ketdilar, adolat xolamiz, ammamiz qatga ketdilar, a? Chirib ketdi Shavkat Miromonovich, chirtdirdingiz, chirtib yo'q qilib oldingiz davlatni. Boshqa gapim yo'q. Boshqa gapim yo'q. Qani haqiqat? Mana 6 million davlatingizga o ani korrupsionerlarda oling, million dollar o'g'irlayotgan hokim toylaringizda oling, a? 6 millionni men gap yo'q. Men martman, anu bir ikkita aristokrat blogersan deyishadi. Gap yo'q. Men o'sha 6 millionni kambag'allarga olib borib tarqataman. Qiynalib haqiqiy menga murojaat qilib muhtoj ayollar bor-ku. O'shalarga 3tasiga 2 milliondan tarqatayimdan ko'ra. Sallananu davlatni yeb o'marib bo'lganlaring, o'marib yo'q qilib oldilaring davlatni. Ani kimdir meni proyekt dedi. Mana Toshkent viloyat yangi yillik kanali hattoki mana opti. Qanaqa qilib olgan buni bilmayman ham. Bu saytdan olinmagan, skripkalari bilan turibdi. Ana ahvol. Kimni proyekt ekanman? Mana ahvol. Yo'q haqiqat Shavkat Miromonovich, xalq dod devotdi. 90-yil yilda mafiyasi hokimiyatga o'tib ketgan. Shunaqa qilib qo'ydingiz hozir. Katta davlatimizni rasam nima qilsinglar qildinglar? Qoyilman, qoyilman. Mana ahvol. Men siz sud qilib 15-inchida menga 6 million chiqarishibdi. Anita sotilayotgan yerlar-yu, anita qurilayotgan zapravkalar-yu, anita noqonuniy qurilayotgan boylarni zapravkalari. Ha, desa Ramatov ketidan turibdi deyishyapti. Ramatov turgani yo'q shuni ketidan. 500% hokimlar turibdi shuni ketidan. Ha, desa Ganiyev turibdi ketidan. Nima qilyapsizlar o'zi? Yo'q qilib oldilaring, respublika уже anu azonovi dira bo'lib ketdi. Yo'q qilib oldilaring. Shavkat Miromonovich indamay selektorda gapirib o'tiravering. Gapiravering. Bular bir joyiga ham ilmaydi. Sizni hokimlaringiz, sizni sudyalaringiz, sizni vakillaringiz bir joyiga ilmaydi sizni gapingizni. Hech qat kelishmaydi bular. Shu darajaga yetkazib olib kelishdi mana davlatni. Siz qaror chiqarmas bular turib olib, mamnaqasiga yozadi, o'lib ketmaysanmi desa kerak edi.
Yozasan, yozasan, qo'lingdan hech narsa kelmaydi desa kerak prezidentga ham. Mana xalq ahvolini qanaqa ahvolga olib keldinglar? Mansiz, qaror qilib mansiz meni sud qilishyapti-da, keyin yangi yo'llilar kanali buni oshkora qilib so'yinchi yig'ishyapti. Yaxshi yig'ib oldinglarmi so'yinchini? A? Men Xorazmda o'tiribman necha kundan beri. Qo'yilma. Bitta lab papulochkam chiqaraman endi. Papulochkam hali ham andishanam nomi qo'rqoq deyshadi. To'g'ri ekan shu narsa. Men indamay turardim hali ham. Mana ahvol hozir. Haqiqat qani? A? Lekin Alloh qulub shuncha gapirdilar, ularga itam mushugini pisht degani yo'q. Pishtimadinglar, hech narsa qila olmadinglar Alloh qulubga. Alloh qulub sizlarni proyektingizda. Davlatni proyekti Alloh qulub edi, biz oddiy xalq emas. Sattoriyni oborib tiqishdi. Menga 6,5 yil berishgan bo'lsa, menga 6,5 million shtraf berishibdi. Sudya janoblari bilan hokim janoblari. Davron Hidoyatov, siz qatga qaramasiz, Xoroz o'yinlarini bilasizmi? Milliy gvardiya qo'riqlab turdi, Yangiyo'l tumanida. Nifiga bilmaysiz. Yo'q, bilish xolamayapsiz. Salom Samadovich, hammasini papulochkam chiqarib beraman, viloyat prokurori ko'rasizmi? A? Bugundan boshlab yana folim Toshkent viloyatiga tushdi. Mayli deb indamay turdim, mana tavba qildim, mansiz. Bularni qaranglar. Anaqalar, demak, haligi anu nima deydi? Qo'rcho partiyalar, yo'q partiyalar, milliy tiklanish, balo, battar bular rasman ustimni yozishibdi. Mana qaranglar. Men Akbarov xizmat xonasiga kirib, men janjal qilibman. Men janjal qilgan ekanman. Men qaranglar, bu yo narsa, astagfirulloh. Tavba qildim, tuhmatni balosiga uchragin, Shay Amirov. Mayli, men bandasiman, sudyasan, qano qilib. Qani, kim qariydi anu, anaqaga? Nima deydi anu, janob? Yalgashevke, janob Yalgashev respublika prokurorini, zam prokurorini chap qo'li o'ng qo'li ekan Valiyev. Imom respublika qaysidir viloyat respublika viloyat kim respublikasiningki o'sha anaqa imom qo'ygan ekan buni. Kirovshnikka. Yeb olishdi Yangiyo'l tumani. Yeb yo'q qildilar Yangiyo'l tumanini. Hech kim indamayotgani yo'q. Xavfsizlik indamaydi, prokuror indamaydi, viloyat hokimi indamaydi. Hamming ko'zing ko'r. Hamming potom shu yisanlar. Hali hozir oxirigacha men janjal qilgan ekanman. Qaranglar, astagfirulloh, buni men u mahallaga ko'r. Qani, propiska, o, Jarob Yalgashev, ani Polatov Abduvohobjon, statistika bo'limi qancha yer qani uyini borib tekshirib ko'ringlar. Janob anu kim edi? Akmal Burxonov, antikorrupsion komitet. Yangiyo'l tumanida Abduvohob Polatov bor, statistika bo'lim boshlig'i. O'g'li hech qayerda ishlamaydi. Lasetida mana shunaqa yuradilar. Ayni qilib olib yuradilar. Abduvohob Pulatov bolachasi. U yerlarni Yangiyo'l bilan Zangiotaning yerini shuna bo'lganda ariq ariqdan olganda shaqillatib hammasiga sotgan. Abduvohob Pulatov. Lekin itam qaravotgani yo'q. Undan o'g'ilchasi ish anu opasini firmasida ish yurituvchi ekan. Lekin kuyovchasini ukalari 1 milliard 2 milliard dollar bilan qamalib yotishibdi. Uni ham chiqaraman hali. Pokazaniya beribdilar. Guvoh Apulatov sudda Yangiyo'l tuman Ziyo Nurbaraka fermer xo'jalik rahbari o'rinbosari vazifasida ishlashini otasi statistikadadi. Zangiota bilan Yangiyo'l o'qarig'ini shuna kesganda shuna sotgan. Korrupsiya avjiga olib ketdi. Shavkat Miromonovich, ko'zingizni yumdingiz. Vakola desa ham topshirsangiz bo'lar ekan, unaqa prezidentdan ko'ra. Mana jabrlanuvchi X. Akbarov sudda. Qanaqa jabrlanuvchi? Kim ekan u? A? MFI rais lavozimida ishlab kelayotganligi 2021 yil aprel oyida mahalla idorasiga kelib, u yerda foydasi tegmaganligidan ayblangan, foydasi tegmaganligidan ayblanganligi. Mahalla raisi sotib bo'ldingiz hamma yerlarni. Astagfirulloh. Yoshlar daftarida turuvchi S. Muhiddinov, S. Turg'unboyev va N. Turg'unboyevlarga g'alla o'rimidan so'ng bo'sh yer, ya'ni Ziyo Nurfermer. U Ziyo Nurfermer, voy astagfirulloh, mani уже so'zim yetmayapti bu tuhmatlarga. Mana tuhmat. Mana tuhmat. Qaysi biringlar qaraysizlar? Xavfsizlik, prokuratura,
tumani viloyat prokurordan oborib tiqib qo'ylaring meni. O'rgildim salladiqa davlat rahbarlaridan. Ye bo'ldilaring davlatni, yo'qqa bo'ldilaring. Menga shuncha tuhmat yozish uyalmadilaringmi? A? Anu X. Akbarov 73 yoshligi chol, Jarob Yalgashov siz emasmidingiz gapiradigan? A? Bu mahalla raisi bo'ldi, hech narsa qilib bermayapti. Kotibasi bor, Kamila xon. Soqqani olib, bolani pulini qilib beradi. Zapislarigacha bor. Kim qo'y o'zimni mahallam deb indamay yurdim. Tum ming la'nat salladakasiga. Ming la'nat tuhmatchilar. Ye tuhmat qilgan anu hokim davay yozsa yozadi, prokuror davay yozsa yozadi. Prokuror toy bilan anu Hasan Husan bugun chiqaraman. Hasan Husanlarni prokuror bilan hokimni Yangiyo'l tumani. Bugun xudo xolisa hammasini bittalab montajsiz chiqaraman. Gapirgan gaplari-yu qattiq maishat qilganlarini. Menga anu sizni har bitta videoyizga videoyiz bor degan. Mani kim tayyor sallaga? Tayyor. Salla shohida yursang, men bargida yuraman.